Assalomu alaykum, vatandoshlar. Mana navbatdagi reysimiz to'g'ridan to'g'ri Toshkent Abu Saxiy avtovokzalidan chiqib bormoqda. Manzilimiz Toshkent shahri Abu Saxiy avtovokzalidan to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz bo'lib o'tmoqda. Kelib bemalol reysinglarni komfort amalga oshirsanglar bo'ladi, vatandoshlar. Assalomu alaykum. Aka, konditsionerlar ishlayaptimi? Yaxshimi? Zaryadkalarchi, zaryadka qiluvchi joylar? Ishlayaptimi? Qayerdansiz, shef? Bo'ston. Yaxshimi sharoitlar? Kamchiliklar yo'qmi, aka? Bo'ldi, aka. Yaxshimi hamma yo'q? Assalomu alaykum. Konditsionerlar ishlayaptimi? Avtobusning ichi qalay, yoqyaptimi? Salqinmi? Zaryadka qiluvchi joylarimiz-chi? Ishlayaptimi? Kamchiliklar bo'lmadi, bo'lsa aytaveringlar bemalol. YouTube'ga qo'yamiz сразу. Akalar, assalomu alaykum. Shef, qayerdansiz? Aytgan joyingizdan bo'ldimi? Bo'ldimi? Довольный misiz? Necha pul to'ladingiz kassaga? 850. Qayerdansiz o'zi? Surxondaryodan. Aka ukalarga tavsiya qilasizmi? Kamchiliklar yo'qmi? Zaryadka qiluvchi joylarimiz сиденье ni o'rtasida. Agar bunda bo'lmasa yo'q. Ko'ryapsizlar, aziz vatandoshlar, to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz bo'lib o'tmoqda. Manzilimiz Toshkent shahri Abu Saxiy avtovokzali. Ikkita katta-katta monitorimiz o'rnatilgan, har bitta сиденье mizda zaryadka qiluvchi portlarimizga, hamma sharoitlarimizga ega avtobusimiz. Issiq sovuq suv kulerlarimiz bor. Bemalol водитель lar issiq sovuq suv kulerlar qilib beradi. Tanlovdan rasmiylar Rossiya davlatining 10 dan ortiq shaharlariga biz bilan birgalikda komfort reysingizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Toshkent Abu Saxiy avtovokzali sizlarni kutmoqda. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.